So, have a good yaxshi yashang, yaqinda ko'rishamiz. Rahmat, katta rahmat. Bir prezident ketdi-yu. Boshqasi keldi. Joe Biden endi AQShning 46-chi prezidenti. Kamala Harris vitse-prezident bo'lishga qasamyod qildi. U bu lavozimdagi ilk qora tanli va osiyolik siyosatchi. Lady Gaga milliy madhiyani kuyladi. Biden o'zaro masofalangan va qattiq qo'riqlangan marosimda qasamyod qildi. Xalq ovoziga quloq tutildi va xalq ovoziga bo'ysunildi. Bu onlarda, do'stlar, demokratiya ustun keldi.